Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Agar nimandir chindan xohlasangiz, o'sha narsaga albatta erishasiz. Bunga bugungi qahramonimiz yaqqol misol bo'la oladi. Bu voqea Amerika Qo'shma Shtatlarining shaharlaridan birida sodir bo'lgan. Tanishing, Elli Yata. Yoshi Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. 14-da u o'z ota-onasidan 200 dollar qarz berib turishini iltimos qildi. Bu pullarni nimaga sarflashini ota-onasi xayollariga ham keltirishmagandi, lekin 200 dollar berishdi. Qizcha bu pulga 1974-yilda ishlab chiqarilgan eski furgonni sotib oldi. Bu furgon xizmatini o'tab bo'lgan edi. Bir qaraganda bu pullarni havoga sarflashdek gapdek tuyuldi. Qizcha esa g'ayrat bilan furgonni ta'mirlay boshladi. Avval kechki qismini ta'mirladi. Qizini furgon ichidan har xil axlatlarni chiqarib, eski bo'yoqlarni ko'chirib tinmay mehnat qilayotganini ko'rgan ota-onasi ham yeng shimarib yordamga kirishdi. Qizini uy qurish jarayonida o'zlarini ham ishtirok etkilari kelib turgandi. Yana Ellina mexanik Lawrence ismli bobosi bor edi. U ham chetda qarab turmadi va nabirasiga yordam berdi. Ichki interyer dizaynini qizchani o'zi tanladi. Ichki qismini qaymoq rang va dengiz ranglari bilan bo'yashdi. Buvisi va onasi esa pardalar tikish bilan band bo'lishdi. Poldagi plitkalarni ham qizcha o'z qo'llari bilan terib chiqdi. Ish juda ham ko'p edi, lekin butun oila bo'lib harakat qilganliklar uchun ish unchalik ham qiyinchilik tug'dirmadi. Hammani ish qanday ko'rinish bilan tugashi qiziqtirardi. Qizcha o'z intervyusida bobom, buvam, ota-onam menga ruhan hamda jismonan yordam berishdi. Bir o'zim uddalay olmagan bo'lardim. Bu ish bir jamoa ishi deb aytgan edi. Boshida Elli o'ziga ishonmagan edi. O'ylagan rejasini amalga oshira olarmikanman deb shubhalangandi ham. Lekin Ellini oilasi unga yordam berishdi. Furgon sotib olishga sarflangan 200 dollardan tashqari yana 300 dollar ichki va tashqi ta'mirga sarflashdi. Uycha juda ham chiroyli chiqdi. Qizcha o'z uychasini o'rtoqlariga ko'rsatishga va o'sha uychada kichkinagina konsert uyushtirishga shoshilardi. Shu bilan yakunlaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'ling. Videoni do'stlaringizga ham yuboring. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin Minox tilogan klientimiz bilan ko'rishdik. Dori effekt haqida o'zlaridan biroz so'rasak. 2 oy oldin men Minox deldan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatdan ishonchli ekan. Qolaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi, akin? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa, 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz, akin? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan, gap yo'q. Mayli, akin. Tinch bo'ling.